bunaqani har doim ham bo'lavermaydi akalar. 9-6 kuchli metablogni puliga 17-6 kuchli 1 yildan garantiyalari bor texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan metablogini komplekt holda orqasida 60-70 agatlarni ichini agat olish uchun komplektlar bilan xarid qilib olishinglar mumkin. Videoni optim bazadan video olyapmiz akalar. Ko'rishinglar mumkin. Yashil holda deganlarga yashil holda qilib beramiz. Yig'ilgan holda deganlar uchun yig'ilgan holda qilib beramiz. Arava so'raganlar uchun aravalari va agregatlarini ham hamma nasadkalargacha bo'ladi akalar. Bu ko'rib turgan motobloglaring 17-6 kuchli 192F motori bilan jihozlangan statorli texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motoblogini 9-6 kuchli motoblogni puliga bera olamiz. Bu degani akalar, atrofda bemalol 9-6 kuchli motoblog narxlarini surishtirib keling. O'sha 9-6 kuchli motoblogni puliga agroservis do'konidan sizga teng baravar katta 17-6 kuchli motoblog 5 qatorda 10 qator frezasi orqadagi 60-70 ga tushadigan mana bunaqa agat oladigan nasadkalari 1 yil garantiyalari kulishlari dokumentlarigacha bera olamiz. Narxlari vashi suv tekin narxlarda oldi tomonda juda ham chiroyli qilishlangan led faralarigacha jihozlangan. Agar shu videoga hoziroq bitta like tugmasini bosib turib kommentga omad yozib beradigan bo'lsangiz hozir aytilgandagan narxdan yana ham tushirib arzon narxlarda qilib beramiz. Ukam narxini ham boshda aytgan deganlar uchun narxi $620. Agar videoga like tugmasini bosib kommentga omad yozib keladigan bo'lsangiz $620 narxini tushirib ham beraman. Undan tashqari 5 qatordan 10 qator freza, 17-6 kuchli motoblog, undan tashqari orqasida turgan 60-70 ga o'zgaradigan agat oladigan, undan tashqari dokumentda kulishlari va yana akalar bonuslarigacha qilib beramiz. Ukam bonuslari nima deganlar uchun motoblogni xarid qilib bo'lganingizdan keyin do'koningizga shundoq kirasizda do'konda ichida bu yerda baravon o'rnatib qo'yganmiz. Bu baravonda svarka apparat, bolgarka apparat, drill, shurpavor shunga o'xshagan instrumentlarda shu baravonni ichiga joylab qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Shu instrumentlar mana shu baravonni ichida bor. Motoblogni xarid qilib bo'lganingizdan keyin do'koningizga shundoq kirasizda mana shu baravonni shunday aylantirasiz. Bu baravonni ichida nima sovg'a tushsa ham mutlaqo tekinga xarid qilgan motoblogingiz uchun qo'shib beramiz. Oddiy misol akalar, drill tushadigan bo'lsa mana shunaqa drillarni tekinga olgan motoblogingiz uchun qo'shib beramiz. Balgarga tushadigan bo'lsa mana shunaqa balgarkani hozir xarid qilib olgan narxingizga shuni tekinga qo'shib beramiz. Faqatgina shartini bajarib bizni qo'llab quvvatlab like tugmasini bosib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi akalar. Motoblogularni soni cheklanmagan 7-6 kishi, 9-6 kishi, 15-6 kishi jatkali motobloglar, gusinitsali motobloglar hamda instrument deganlar uchun ham instrumentlarni katta assortimentlarda olib kelib qo'yganmiz. Hozir aytib o'tganimdek sizlarga skladdan ba'zidan video qilib chiqarib beryapman. Boshqa turdagi agregat zapchaslari, undan tashqari arava so'raganlarga arava va Jodo drabilka, universal drabilkalarni so'raganlar uchun undan ham cheklanmagan miqdorda bor va tashqarida ko'rishinglar mumkin. Yashil holda olaman deganlarga yashil holda ham qilib berilaveradi akalar. Optimga olaman degan akalarimiz uchun ham narxini kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Xo'p, motoblogimizni ma'lumotiga o'tadigan bo'lsak, motorlari ko'rishinglar mumkin 192F motor bilan jihozlangan benzinli 17-6 kuchli motoblog. Xo'p, oldi tomonda juda ham chiroyli qilib ishlangan led faralari bilan jihozlangan, yurg'izishlari kalit bilan akalar e'tibor beramiz. Kalitni yarimta bosganingizda zavodet oladigan qilib shu yerda ishlatib tekshirib beramiz akalar. Undan tashqari reduktorlariga e'tibor beringlar, juda ham katta baquvvat reduktorlardan qo'yilgan hamda orqa tomonida e'tibor beramiz qishloq xo'jaligi. Bu qishloq xo'jaligiga suv nasos, kartir apparatlari hamda pompalarni ham ulab ishlatsa bo'ladigan joy akalar. Undan tashqari balonlar ham 512 yaxshi yumshoq balonlardan qo'yib qo'yilgan. Xo'p, orqa tomonida agat oladigani ikkala tomoni tashqari tomonda turadigan bo'lsa 70 ga, agar ichkariga oladigan bo'lsa 60 ga, 60-70 agatlar ichini bemalol agatini olib kultivatsiyasini qilib ishlatsalaring bo'ladi. Mana shu komplektatsiyamiz orqasida turgan 60-70 agati, oldida turgan 5 qatordan 10 qator freza, dokumenti, kuluchlari, undan tashqari baraban ko'rsatdim. Shu barabanda tushadigan nima instrument tushsa shu hozirgi narxni ichida qo'shib narxini kelishtirib ham beramiz. Kimga qiziq bo'lsa ekrandagi nomerga telefon qiling va agroservis do'koniga kelib motobloglarni suv tekin narxlarda xarid qiling. Aytib o'tgandek, xoling yig'ilgan oling, xoling yashil holda oling. Yashil holda olaman desangiz mana shu yerda shunday yashil ichida ochib mana yashil holatda ham bemalol ko'zingiz oldida yig'ib ishlatib tekshirib berilaveradi. Unda umuman muammosi yo'q. Motobloglarni soni cheklanmagan. Manzil akalar, Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni optim baza. Kelasizlar
sizlar narxini tushirib, kelishtirib, arzon qilib 900 lidan haqida bera olamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin.